Hozirda faqat Toshkentdan, hatto Termiz reyslari ham to'xtab qoldi hozir. Termizdan ham jo'natmayapmiz, faqat Toshkentdan bo'lyapti hozir reys. Namangandan bo'lib qolsa aytamiz va O'shdan ham bo'lyapti. Kecha O'shdan ham kuzatdik. O'shdan ham bo'lyapti. Xolasa biz ham o'zimiz ham ota-onamni olib 27-oktyabrda Alloh nasib qo'shgan bo'lsa, billa mana shu Bilolbek filmasi orqali ziyoratga ketyapmiz. Sizlarga ham tavsiya beraman. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum Aslbek us kanali ashaddiy obunachilari. Barchangizga xayrli kech tilagan holda do'stlar, hozirda biz Toshkent viloyati xalqaro aeroportidamiz. Ya'ni umra safariga bormoqchi bo'lgan akalarimizga va hojona va hojaga, hojuka va hojopalarimizni kommentariylarda yozilgan savollarga barchasiga javob oqtarib mana shu joyga keldik. Ya'ni Umar hoja akam bilan birgalikda sizlarga mana shu oktyabr oyiga umra safarlariga borish ma'lumotlarini to'liqroq sizlarga yetkazish maqsadida Toshkent viloyatiga yetib keldik azizlar. Albatta video davomida umra ziyoratiga qanday borish kerak, kimga murojaat qilish kerak va narx-navolari qanday bo'lyapti? 2024-yilda oktyabr oyi. Shular haqida batafsil ma'lumot berishga harakat qilamiz. Va albatta sizlardan bir donagina like bosib, kanalimizga obuna bo'lib, mana shunday umra ziyoratiga, hoj safarlariga boraman deb yurgan aka-uka va opa-singillarimizga yuborib qo'yishni unutmanglar azizlar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Charchamayapsizmi aka? Salomat bo'linglar. Rahmat Xudoga shukr. Tinchmisiz aka? Rahmat. Qiynalmasdan ziyoratchilarimizni kuzatyapsizlar aka. Allohga shukr. Akajon, o'tgan safarga chiqargan videoyimizda juda ham ko'p kommentariylar va o'zimga ham telefonlar bo'ldi. Ya'ni oktyabr oyida umra reyslari to'xtatiladi degan ma'lumotlar o'sha har xil videolar chiqishni boshladi. Shunga bir to'liqroq obunachilarimizga ma'lumotlarni berib o'tib ketsak aka, shular haqida. Xo'p bo'ladi. Inshaalloh. Assalomu alaykum va rahmatulloh. Xudo xolasa, hozir oktyabr oyi uchun aslida to'liq reyslar olingan bizda. Aytaylik, hozir 12, 14, 19, 27 kunlarga joylarimiz bor, xudo xolasa. Qanday borki, bular pullar to'lab qo'yilgan, masalan, biletlarga, xudo xolasa, atmay bo'lmaydigan inshaalloh. Undan keyin ham qanaqadir depozit ko'tarilgan bo'lyapti narxi. Bizga qo'yilgan deb, masalan, hozir 100 ming dollar depozit ostida ishlayotgan bo'lsak, endi shuni narx oshadigan bo'lyapti. Buni faqat foydasi ham ziyoni ham faqat firmalarga bo'ladi xolos. Xalqqa bo'lmaydi inshaalloh. Xalqni borib kelishligi to'xtamaydi. O'sha aytilgan summada ketiladi. Ha, inshaalloh. Masalan, narxlarga ta'sir qilishligim bo'lishi mumkin. Ha, masalan aytaylik, hozir mana siz bilan birinchi reklama qilganimizda 1050 dollardan reklama qilganmiz. Mana hozirda 1100 dollarga to'g'ri kelyapti. Shunda jo'natyapsiz hozir. Nimaga desa, biletlar narxi oshib qolgan sal. Shuni hisobiga masalan keyinchalik ham agar depozitlar oshsa, bu yerdan biletlar narxi oshsa, narxiga ta'sir qilishligi mumkin, lekin odamlarni ketib kelishiga ta'sir qilmaydi. Inshaalloh. Bu faqat firmalar uchun. Masalan aytaylik, bizga dokumentlar yo'naltiladi, mashinalarda dokument asosida ishlanamiz deydi. Masalan, qonunlarni ko'rsatadi, mashinalar qonun asosida ishlaymiz deydi. Inshaalloh qonunni buzmagan holda yana bu ishni inshaalloh davom ettiramiz. Xudo xolasa. Inshaalloh. Hurmatli obunachilar, agarda siz ham umra ziyoratiga ota-onangizni, o'zingizni, farzandlaringiz bilan birga ziyoratga bormoqchi bo'lganlar, quyidagi ekrandagi raqamlarga bemalol bog'lanib, akamiz bilan batafsil ma'lumotlarni va qanday boriladi, shartlari haqida batafsil tushuntirish ishlarini olib boriladi. Yana bir narsa, Umar hojaga, misol uchun o'sha internetda tarqalgan 5-oktyabrdan umraga ziyoratlarga reyslar to'xtatiladi degan ma'lumotlar juda ham ko'p tarqaldi. Ya'ni shunga bir to'liqroq bir ma'lumot berib o'tkazsak, bu oktyabr oyida to'lov qilganlar bor, misol endigina bormoqchi bo'lib niyat qilib yurganlar bor misolda aka. Shular ham hozir o'sha siz aytgan sanalarga bemalol murojaat qilishlari mumkinmi aka? Albatta. Oktyabr oyi ichi berilgan hamma kunlarimizga inshaalloh bemalol murojaat qilishaveradi. Joylarimiz bor. Joylar bor, xudo xolasa, joylar bor inshaalloh. Murojaat qilaveradi, inshaalloh jo'natiladi. U yerda u tarqalgan xabarda faqatgina tag yozilganki, oldindan to'lov qilmay turinglar deb yozilgan. Nima uchun desa, masalan, dokumenti yo'q bo'lgan, umuman bez dokument ishlayotgan odamlar ko'p. Dokumenti yo'q bo'lgan odamlarni yopsa mabodo, masalan, aytaylik, siz umraga borishlik uchun ota-onangiz uchalinglar ketyapsizlarda, 1000 dollardan pul berib qo'ydingizda, masalan, berib qo'ysiz, u bez dokument yopilsa u mabodo, unga 68 milliondan shtraf yozadi. Vallohu alam yana. Shtrafini haligi siz bergan puldan to'lab qo'ysa, siz keyin pulingizni ololmay qolasiz. Shuni ehtimoldan davlat uni ogohlantirgan holda oldindan pul to'lov qilmanglar degan xabar tarqalgan. Lekin to'xtatiladi degan xabar berilgani yo'q. Inshaalloh, yo'q. Hali chunki masalan, bunday xabar berilsa, birinchi firmalarga beriladi bu xabar. Masalan, biz sizlarni ish faoliyatingizni to'xtatamiz degan. Bizga faqat ish faoliyatini
ko'rinishini, sur'atini boshqacharoq qilib ishlashlik taklifini bergan bizga. O'zi hamma tomonlama xudo xolasa to'xtatish niyatimiz yo'q. Agar dokumentni yana nimadir narx oshadigan bo'lsa, inshaalloh qancha oshsa ham narxlarini to'lagan holda depozitini, ya'ni inshaalloh ishlaymiz, davom ettiramiz xudo xolasa. Xudo xolasa hozirgi mana shu bugungi kunda ham hozir yana bir hojona hoja otalarimiz chiqib ketishyapti. Bu nom o'zgarishi qanday bo'ldi aka? Bilolbek shunday bo'ldi. Firmasi orqali. Bugundan mana kechadan o'z atrofkilar boshlandi. O'rtada ozgina to'xtab qoldi atrofkilarimiz. Kechadan boshlab kecha jo'natdik, bugun jo'natamiz xudo xolasa. Bilolbek Travel qilib jo'natamiz xudo xolasa. Yana hurmatli obunachilar, o'tgan videomizda Al-Muslim Travel orqali chiqarilgan edik va shu haqida video davomida ham aytib o'tib ketgan edik. Mana bugundan 6-oktyabrdan Bilolbek firmasi bo'lib ketilyapti. Xudo xolasa bemalol ekranda raqamlarni qoldiramiz. Boradiganlar o'zlarining pasportlarini tashab, zakolatlar ham berilyaptimi hozir Marjon aka? Endi hozir qarang. Ekonom paketlarimizga oldindan 400 dollardan zakolat olyapmiz. Standartlarimizga xuddi shu davlat qanday chiqargan bo'lsa, oldindan to'lov qilmay turiladigan bo'lsa, oldindan to'lov olganimiz yo'q. Faqat ekonomni nima uchun olyapmizki? Chunki ekonomda o'zi hech qancha foyda yo'q. Ozgina aka to'rlaganmiz, hali Abu Dabi bilan uchgani uchun ham shuning uchun oldindan pulni olyapmiz to'lovlarni. Zakolat misolida. Lekin standart paketlarimizga yana oldindan to'lovlar yo'q. Aeroportga kelib to'lab uchib ketsa bo'laveradi. Xo'p, yana bir narsa, Marhojaga hozirgi paytda ikki xil paketimiz bor, ya'ni ekonom paketi. Ekonom paketida presadka bilan, ya'ni Dubay sayohati 14 soatlik Dubay sayohati ham bor bunda. Qulayliklari va buni standart paketda farqi nimada aka bu narsa? Xo'p, farqi birinchi farqi narxida. 900 dollardan hozirda bugungi kunda 900 dollardan ekonom, 1100 dollardan standart. Farqi birinchi o'rinda narxida, keyin standartlarimiz to'g'ridan to'g'ri uchadi Makka yoki Madina shahri, Jiddaga yoki Madina shahriga. Persatga qiladigan bu ekonomimiz Persatga, Abu Dabiga qo'nadi. 14 soat sayohati bor Abu Dabida. 14 soatdan keyin Madinaga uchadi. Madinada iboratlar boshlanadi. Qolgan tomonlari hamma yo'q bir xil bo'laveradi, faqat gastinitsasi standartimizda 800 metr qilib joylashtirilgan, o'zi 1 km qilib ma'lumot beramiz. Ekonomda bo'ladigan bo'lsa, ekonomda o'zi 2 km ga joylashtirilgan, 2.5 km deb ma'lumot beryapti xudo xolasa. Farqlari shunda va rush bu da standart bilan uchganimizda 25 kilodan bagajimiz var. Ekonomda bagajlarimiz yok. Fakat 10 kilo rushnoy orqaga lyuzak. Qo'lga olinadi xolos. Shunday. Hurmatli obunachilar, hoziroq ekranda raqamlarni qoldiramiz, bog'lanib mana shu Bilolbek firmasi orqali Asilbek Uz kanalidan ko'rib telefon qilyapman sizlarni. Xudo xolasa chiroyli o'sha aytilgan vaqtga sanalari bor. Yana bir bor aytib o'tib ketamiz, qaysi kunlarga? Hozir bizda asosan 14-chi kunga, 19-chi kunga va 27-chi kunga standart paketlarimiz bor. 21 ga, 25 ga, 30 ga ekonom paketlarimiz bor. Demak, hozir mana shu Toshkent xalqaro aeroporti orqali Andijon, Namangan, misol har xil aeroportlar bormi? Andijonda yo'qmi, Memoruz? O'sha qat-qatlardan bor hozirgi kunda, o'sha aytilgan kunlarga. Hozirda faqat Toshkentdan, hatto Termiz reyslari ham to'xtab qoldi hozir. Termizdan ham jo'natmayapmiz, faqat Toshkentdan bo'lyapti hozir reys. Namangandan bo'lib qolsa aytamiz va O'shdan ham bo'lyapti. Kecha O'shdan ham kuzatdik. O'shdan? O'shdan ham bo'lyapti. Ya'ni bizni qo'shni mamlakatda kuzatib turgan obunachilarimiz ham bemalol murojaat qilishlari mumkin. Inshaalloh, albatta. Tojikiston, Qirg'izistondan kuzatayotgan ukalarimiz ham bog'lanib, WhatsApp nomerlar bor, aloqaga chiqib mana shu o'zingizni ziyoratga borishlik hammani nasib qilsin deb qolamiz. Xudo xolasa biz ham o'zimiz ham ota-onamni olib 27-oktyabrda Alloh nasib qo'shgan bo'lsa birga mana shu Bilolbek firmasi orqali ziyoratga ketyapmiz. Sizlarga ham tavsiya beraman, bemalol xotirjam bo'lib o'sha zakolatini berib vaqtida o'zlaring pasport ko'pilar tashlab bersalar ham xudo xolasa chiroyli bo'ladi hamma narsa. Aka, sizni ham ishlaringizga omad. Doim mana shu xalq xizmatidan charchamang. Hurmatli obunachilar, albatta hammangizni umra ziyoratida xoch safarlari kutib olishni nasib qilsin deb qolamiz. Bizni kuzatishda davom etinglar. Keyingi videolarda görüşgünce, omon bo'linglar. Hammaga omad.